Nima gap, tinchlikmi? Sodiq aka, bizni korxonada ishlayotganingizga 30 yil bo'pti. Xo'sh, Shu 30 yil ichida bizni korxonamiz yuksalishiga sababchi bo'ldingiz. Nafaqaga chiqishingiz munosabati bilan xodimlarimiz sizni tabriklamoqchi. Nafaqaga. Men umrni ko'rmay qolibman, yonginamdan o'tib ketibdi. Qo'limga bir kitobni tutib, taqdirimni bitib ketibdi. Men umrni ko'rmay qolibman, yonginamdan o'tib ketibdi. Qo'limga bir kitobni tutib, taqdirimni bitib ketibdi. Hatto yuzim bir bar ko'rsatmay. Kim ular? Qizimizga sovchilar keldi. Sovchilar? Chizib ketibdi. Meni hayot jangiga tashlab, kurash deya yozib ketibdi. Men umrni ko'rmay qolibman, hey, yonginamdan o'tib ketibdi. Sodiq, yaxshimisan? E, yaxshimisan? Yaxshi ham uyda ekansan. Tinchlik. Kozim do'stimiz o'tib qoldi. Nima? Ha. Yur, yur. Qachon? Bormoqdaman ortidan quvib, bolalikni, yoshlikni tashlab. Bormoqdaman ortidan quvib, bolalikni, yoshlikni tashlab. Goha kulib, goha